Hammaga pul kerak. Tanishingizni ko'rgansiz, uchastka olgan, mashina olgan, biznes qilib soqani qilgan. Sana shu ishni qilsang bo'lmaydimi, biznes qilsang bo'lmaydimi deyishadi. Xo'p, o'sha biznes qilgan. Pul qani do'stlar? Internetda qaysidir biznesni ko'rasiz. Xo'p, o'sha bizneslarni qilish uchun pul qani do'stlar? Bugungi videoyimizda O'zbekistonda hozir yosh bolasidan telefon bo'lib ketdi, bog'cha bolasida. Ya'ni boshlang'ich summasi pul tikmaysiz. Oson yo'lini o'rgataman. Telefon bormi? Sotasiz. 300 dollar bilan boshlaysiz. Mana shu telefonni puliga. Bo'ldi. Oson yo'li. Uy sharoitida bola chaqa bilan xolasiz. Maktabda o'g'illaringiz kelsa, ishda yurg'izishaveradi. Uyda maktab o'quvchisi ham. Ya'ni mana shu qopdagi mahsulotlar ham kerak bo'lar ekan. Mana shu biznesni qilish uchun. Yoki agar sizda qimmatroq telefoningiz bo'lib, iPhone, lekin biznesingiz yo'q bo'ladigan bo'lsa, iPhone'ni sotib turib, ikkita biznes qilasiz. Birdaniga. Kuniga 50 dollardan uyog'i topish balanti o'zingizga bog'liq. Videoda oxirgacha tomosha qilinglar. Ya'ni dangasa telefoni qimmat yoki prosto telefoni bor akalarimiz uchun ham biznesni yomonini ko'rsatamiz. Ichkariga ketdik qani do'stlar. Ana do'stlar, sizlarga aytgan uskunalarimiz, ya'ni telefonni sotib, mana shu stanovlardan olib biznes qilasizlar. Mana yangiliklari ham chepdi. Bunaqalari hali chiqmagan do'stlar. Komplektlari endi har xil turlari bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum ustam aka. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ustam aka, xo'p, bitta iPhone puliga, ya'ni telefonni puliga boshlanadigan biznesimiz, ya'ni Penablog biznesi. Ya'ni penabloglarimizni birinchi o'rinda razmer bilan tanishtirib o'tamiz. Balandligi 20, eniga 30, uzunligiga 60 razmerda bo'ladi. Mana bundek latoylar qo'ysa bo'ladi apparatlarimizda, hamda mundek kolonnalar qo'ysa bo'ladi. Ichiga mana bundek karkas to'qib, beton quyib ketsa bo'ladi. Endi bu biznesga, ya'ni penablogga shubha bilan qarayapti ko'pchilik, sifatiga mana hozir mana bundek armaturalarni bemalol qo'yib, devorning oxirgi qismlariga beton qo'yib ketsa bo'ladi. Hozir bitta shurib ilib sinab ko'ramiz. O'zimizga mana bir sinov bo'ladi. Mana uchlik shurib, mana uchlik shurib. Xo'p, mana shu shuribimizni ilib bismillah. Sifatini tekshiramiz. Sifatini tekshiramiz. Misol uchun bitta shuribga uyda ko'p ham narsa ilinmaydi endi. Bir dona shurubga endi sochiq, pochiq bu narsa ilsa bo'linadi. Qolgan narsalar parda ham misol uchun ikkita katta-katta chupikda ilinadi. O'zini plastmassa ilgichlari bo'ladi. Mana 10 litrlik paqirda suv. Shuni bismillahir rahmonir rahim. Do'stlar, mana. Mana ilib ko'ryapmiz mana. Qalay? Zo'r, a? Endi qarang. O'zbekistonda ko'pchilikda savol bo'lyapti bu bloklarimiz sifat haqida. Mana sifati. Mana misol uchun yengilligi, yengil, mana ovozlari. Endi oddiy latok. Agar bu bloklarga keladigan bo'lsa, undan ham og'ir narsa ko'taradi. Endi mana shunday blok quyish uchun mana bu yerda ro'yxat qilib qo'ydik, hisob-kitobini tayyorlab qo'ydim, yozib o'tirmadim. Xo'p. Shunday blok quyishimiz uchun kerak bo'ladi, gips kerak bo'ladi. Qopdagi tashqarida. Qopda gips kerak bo'ladi, 35 kilo. Yo'l kirasi 100 so'm bilan 450 so'm bo'lyapti. 1 kilosi. 1 kilosi 450 so'm bo'lyapti. Yo'l kirasi gipsini qo'shyapmiz. Mana bu 350 so'm hozirgi kundagi narxi. Buni zavodga borib savdolashadigan bo'lsangiz, yana ham narxi kamayadi. I mana bu yo'l kira ham gipsni qancha ko'p olsangiz, ozayadi bu yo'l kira ham. Endi bu yerda gruppli hisoblaganda 450 so'mdan bir qop 35 kilo bo'ladi, 15750 so'm bo'lyapti. Xo'p, sementimiz 2 kilo sement qo'shyapmiz bu yerda 700 so'mdan 1400 so'm. Penasi 500 so'm bo'lyapti. Suvni hisoblamadim endi. Suvni hisoblab qo'ymadim. Ishchi 1.5 ming so'mdan o'rtacha bir kunda misol uchun ba'zi joylarda 150 mingdan ishlaydi. Eng qimmat joydagi ishchilar narxini yozdim. 150 mingdan misol uchun bizda 100 ming so'mdan 4.5 ming bo'lyapti. 3 donasi. Obshiy hisoblaganimizda rasxoti 22150 so'm bo'lyapti. 3 dona g'ish, ya'ni 1 2 3 ta g'ishimiz 22150 so'm bo'lyapti. 3 ga bo'ladigan bo'lsak 7300 so'm bo'lyapti. Endi bitta g'ishda tan narxi 7350 so'm. Endi men biznes qilmoqchiman. 7350 so'mga tayyor bo'lyapti. Agar men o'zimni uyimga ishlatmoqchi bo'lsam, misol uchun telefonimni, birorta buyumimni sotib, bitta uskuna olib,
$750. Kelip ap getse $650 gəm uskunamız bar. Şettözdən. Şettözdə ap getse $650 gəm qoberamız. $650 gə uskunanı alıp ketip özləri qoyadigan bolsa, mana bu. Mana bu yerdagi, xo'p, qan. Rasxotdan narxi? Ha, 1.5 ming so'm ishchini mana bu yerdagi 1.5 ming so'm, 4.5 ming bo'ldi. 1.5 ming so'm ishchini ayirib tashlasak 5800 so'mga tayyor bo'ladi. O'zi chiqarsa? O'zi chiqarsa 5800 so'm bo'lyapti. 6000 so'm bo'lsin, abiti boshqasi bilan 6000 so'm bo'lsa, ko'chada 11000. 5000 dan foyda qilyapti. Bitta bloydan 5000. Bir kunda 200 ta o'rtacha quysa bo'ladi. Endi o'zingiz ham kalkulyatsiya qilsangiz ham 1 millionga to'g'ri keladi-da bu. Tuniga topishda. Tuniga 1 milliondan to'g'ri keladi. Endi mana shu ro'yxatdagi, mana shu komplektda, maketdagi bloklarimizni ishlab chiqarish uchun kerak bo'ladigan uskunalar bilan birma-bir tanishtirib o'tamiz. Xo'p, videoni boshida aytib o'tib ketaman. Bu yerda komplektlarimiz ko'p. Abishli komplektlarimiz bor, Legomizda 3-4 xillari bor, Euro qoliblari bor, istalgan turdagi komplektlarimiz bor. Ya'ni hozir videoni davomida ko'rmagan qoliblaringizni ham zakaz qilsangiz, bemalol yasab tayyorlab beramiz. Zo'r. Do'stlar, hozir qurilish, erta bahor uje boshlanyapti. Yangi tushayotgan domlarda ham mana shu penabloklardan qurishyapti. Ma'lumot evaziga aytib ketyapman, keyin qurilishga ishlaydigan mahsulot. Bo'ldi, gap so'z hojat yo'q. Bundan oldin ham qurilish bo'lib ketdi, bundan bag'in ham qurilish to'xtamaydi. Endi qarang, Ustomjon aka, $900 bitta siz aytib o'tganingizdek iPhone'ning puli. Deylik, $900ga mana shu pena blok uskunasini olinadi. Komplekt. Komplektimiz. Komplektimiz tanishtirib o'tamiz. Komplektimizda 3 ta qolib bo'ladi. 6 talikdan 3 ta qolib bo'ladi. Endi savol, tug'ilishi mumkin nimaga 3 ta? 3 minut, 5 minut, 5 minut, 5 minutdan 15 minut vaqt ketadi quyish uchun. 15 minutda bir marta yetsangiz bo'laveradi. Tayyor bo'lgan bo'ladi. Komplektimizda ko'rsatib o'tganimizdek, karkas to'qib bo'lganimizdek, mana bunday kolonnamizda listlari bo'ladi. Albatta, kolonnamiz ana shu bo'ladi. Latogimizni ham ko'rsatding. Latogimizni qolipi mana bunday bo'ladi. Mana. Mana shu. Mana bu latogimiz bo'ladi. Bir xil materialda tayyorlangan bo'ladi. Rossiyskiy listlarda lazerda kesilgan bo'ladi. Bu ham bepul $900 ichida. Ha, komplekt ichida bonus qilib buni qo'shib beraman. Hamda mana bunday mikserlarimiz bo'ladi. Komplektimizda yog' sepgani, bular yog'lagani, pulzatorlarimiz bo'ladi. Ichida bor ham mana pulzatorlarimiz yangi holatda bo'ladi. Hamda shlankalarimiz, hamma komplektlarimiz korobkada tayyor bo'ladi. Pena generatorimiz bo'ladi. Kompressorimiz, uni montajlari, bochkalari bo'ladi. $900ga shu uskunamizni olib borib, o'rnatib, ishlab chiqarishni o'rgatib beramiz. Endi $900 ichida ikkinchi biznes. Bu birinchisi. Ikkinchisi lumbazga, ya'ni tomlari suvosh uchun kerak bo'ladigan biznesimiz. Xuddi shu komplektni olasizda, shuni ichidan mana pena generatori, kompressori, mikseri, bochkasi, mikserini ishlatib turib, bemalol lumbaz qilsangiz bo'laveradi. Tomga loy bosib. Tomga ishga chiqsangiz bo'laveradi, foydasi zo'r. Foydasi qaytaraman, juda ham yaxshi bo'ladi. Ya'ni tomga loy bossizdan, tomga loy deganda penalikda, to'g'rimi? Penalik. Penalik loy lumbaz bo'ladi. Loy suvoq deydi ba'zi joyda, ba'zi joylarda lumbaz deydi. Ya'ni tom qismini yopish, loy bilan yopish vazifasini bajaradi. Shular kerak bo'ladi. Boshidagichi bu komplektimiz bu ham 62-30-20 razmerda bo'ladi, faqat legoli bo'ladi. Legoli, mana bunday chok bosadi, mana bu choklari bor, tishi bor ekan. Ha, tishi bor, chok bosadi hamda o'rtasida mana bunday teshik ketadi, teshik paydo bo'ladi. Armatura tashlab, armatura mana bunday bemalol sug'urib olsa bo'laveradi bu. Ichiga armatura solib, beton quyib ketsa bo'laveradi. Pulini necha pul buni? $1200 qilib beramiz bu komplektimizni. Bu komplektimizda ham mikserimiz, kompressor, pena generatorlarimiz bor. Qani mana penamiz. Bismillah. Mana penalarimiz ham bor. Katta nishonda. Shunday holatda bo'ladi. Pena generatorimiz, kompressorimiz, pulzatorimiz, montajga keraklik hamma narsa yangi holatda bo'ladi. Uyingizga olib borib, o'rnatib, ishlab chiqarishni o'rgatib berib kelamiz. Demak, ma'lumot evaziga qaranglar, 3 ta qolib bo'lsa, dastavkasi O'zbekiston bo'yicha tekin, ishlatib ko'rsatib berish $900 bo'ladi. Albatta. Agar 2 ta qolib bo'lsa, $750. 2 ta qolib bo'lsa $750. 2 ta qolibni shetga kelib olib ketadigan bo'lsalar, $650. $650 qilib beramiz.
Şu yerga kelsa ham endi qanday bo'ladi u? Kelishyam. Mana misol uchun siz Xorazmdan kelyapsiz. Bu yerda yotoq joylar bor. Yebichilargacha qilib beramiz. Shu yerda o'rgatamiz ham. Sayohat bo'ladi. Ham bitta uskunani misol uchun o'zingizda misol uchun deylik, yengil mashina bo'lsa ham yoki bir Labo yo Lada bo'lsa ham bemalol olib ketsangiz bo'laveradi. Shu yerda o'rgatib, tayyorlab, 100% o'rgatib, ishonchli qilib jo'natib yuboramiz. Endi Samsung puliga biznesda qanaqa bo'lardi? Samsung puliga lumbazda, aytib o'tganimizdek. Lumba. Qolipsiz oladi, ta? Qolipsiz holatda oladi, tomlarga loy bosish biznesi bo'ladi. Bo'ldi do'stlar, qaralama, 3ta qolipsiz bola, qolgan narsalar ishlaydi. Endi aytilayotganda tushunmaslik mumkin, lekin foydasi zo'r lumbazniki. Foydasi juda zo'r. Zo'r qoladi. Bemalol olib, bir kishi ish qilsa, foydasi ishoning bu biznes ichiga kirgandan so'ng tushunadiki, foydasi juda yaxshi. Necha kvadratdan quyilyapti bir kunda? Bir kunda 100 kvadrat quyiladi. Qancha foyda qoladi shunda? Ko'p qoladi. Endi hozir bu biznesichilar anaqasini aytsa to'g'ri kelmaydi, bir 100dan bir 70% qoladi. Ovozlar ekan. Zo'r, foydasi zo'r qoladi. Endi ikkinchi komplektimiz, bu komplektimiz Lego komplekt bo'ladi. Bu komplektimizda ham 3ta qolip bo'ladi hamda 4-chi qolipni ham qo'shib olsangiz bo'laveradi. Legoni peregorodkaligi bo'ladi bu komplektimizda. Ha, devor o'rtasini bo'lgani. Devor o'rtasini bo'lgani bundan 10 ta chiqadi. Legoli bo'ladi. Bu komplektimizda 1200 dollar qilib beramiz. Bu rezvali ekan. Ha, rezvali bo'ladi. Agar mana bu peregorodkani hisoblamasak 1000 dollar bo'ladi. Peregorodkani ham qo'shadigan bo'lsak 1200 dollar qilib beramiz. 4 ta qolipmi? 4 ta qolip bo'ladi. Agar o'zi peregorodkani o'zi 1250 dollar. 50 dollar o'tib beraman bundan ham. Ha. Hozirda buni tishi maydaroq ajana, buni kattaroqmi? Bu xonalari bo'lgani bu. Bu peregorodka, ya'ni xonalari bo'lgani. 60 ga 12 30 razmerda bo'ladi. Bu 60 ga 30 20 razmerda bo'ladi bu. Ha, bo'ldi. Farq shunda bo'ladi. Bunisi rezvali, bunisi ipli ekan. Puli farqi bormi? Yo'q, buni ham rezvali qilib beraveramiz. Endi aslida mana buni ipli qulay. Ipli qulay bo'ladi. Tezda, to'g'ri. Tez bo'ladi. Buni tortasi bo'l, tayyor chiqdi. Tayyor bo'ldi bu. Ochiladi. Shu yana 2 marta burab qo'yasiz. Burab turib tiqila. Bo'ldi, tayyor bo'ldi shu. Shu. Kimgadir qaysidir qulay, farqi yo'q. Rezvalik iplik qilib beraveramiz. Do'stlar, komplektimizda ham mikserimiz, pulizator, kompressor, pena generator, shlankalari, ishlab chiqarishga kerakli latoylari, hattoki latoylari ham mana bunaqa legoli bo'ladi, hamma yo'q. Ha, bu ham legolicha bo'ladi. Lego bo'lib ketar ekan. Material hammasiniki bir xil. Rossiyski magnitorskiy listlardan tayyorlangan sifatli qoliplar. Magnitorskiy dedingiz? Adashmasam sizlarda ham bor edi o'zlaringda. Albatta, bu kesish xizmatlari ham bor, lazer uskunamiz bor, o'zimizga kesamiz, ya'ni shunaqa biznes qiladiganlarga ham kesib berish xizmatimiz mavjud. Do'stlar, bu rezbali olib tasi, u jaydarichasi, lekin unda tez bitar ekan. Videoda tomosha qilinglar, ya'ni mana bu listlar o'zlarida kesiladi, ya'ni alohida kesish uchun xizmat pul berilmaydi. Shu tomonlariga ham hozir sexkam o'tib ko'rsatamiz aka. Xudo xohlasa sexkam o'tib, albatta ko'rsatib o'tamiz. Keyingi komplektlarimizchi. Endi bu komplektimiz universal komplektimiz. Komplektimizdan 5 xil g'ish chiqadi. 62 30 20 razmerdagi Lego qoliplarimiz, g'ishlarimiz chiqadi. Abishni yurtimiz suygan abishli g'ishlarimiz chiqib keladi hamda 62-32 perigorodka, yarimi perigorodka bu qolipga e'tibor qilishingiz mumkin. 5 ta perigorodka, 3 ta abishli chiqadi. Perigorodka ko'p kerak ketmaydi, shuning uchun komplektimizdan 5 tali qilib moslaganmiz. Lato kolonnalarimiz bilan hozir bu yerda Lego 1, abishli 2, perigorodka 3, lato kolonna bilan 5 xil g'ish chiqib keladi. Komplektimizda ham ishlab chiqarishga kerakli hamma apparatlari mavjud bo'ladi. Komplektimiz dastavkalari bilan hammasi O'zbekiston bo'ylab 1000 dollar qilib beramiz. Unaqasi ham bor ekan-da? Ha, latoylar ular. Latoylar ham. Xo'p, endi mana bu yerdagi komplektimiz bitta qolip kam 750 dollar bo'ladi. Boy aytgan 750 dollar bo'ladi. Agar kelib olib ketishadigan bo'lsa 100 dollar o'tib beraman. Shu yerga kelib, shu yerda o'rganib, mehmon bo'lib ketadigan bo'lsa 100 dollar kam beraman. Ya'ni 650 dollarga Rustamjon aka ikkita biznes qilsa bo'ladi. Pena bulo biznesi hamda mana bu shu yerda mujassam bo'lgan lumbaz biznesi bor. 650 dollar bilan uyda blok qo'yasiz, mahalladan, tumandan zakaz tutsa bemalol chiqib lumbazni qilib kelsa bo'ladi. Qaytarib o'taman, lumbazda foyda zo'r. Bu yerda yotiq qoliplarimiz bor, 12 tali qolipimiz.
aytib o'tganimizdek qoliblari hamma turidan bizda mavjud. Yani açılır ki ne? Yani şimdi halatı açıladı. Kalıbımızı 250 dolar kıberamız, komplekt 750 dolar kıberamız buraya. Ne iş tali dediniz? 12 tali bulan. O 12 tali, bitti çıkar gendi. Elbette. Hop, kingi komplektimiz, euro, kalıplar euro, komplekt dişeydi hazır. Xorazmga zakasımız bor, akamız zakas kıyan, şu komplektten tayyarla bireyim dedi, boldu dedik. Aytib o'tganimizda liboy telefon qutur liboy qolibdan aytsa yasa beraveramiz. Bizda bunda imkoniyatimiz bor. Nechta detallar bitadi? Bu komplektimizni akaga skidkalar qilib 1000 dollar qilib berdik. Obunachilarimizga nima desa bo'ladi arga. Biznes boshlamoqchi bo'lgan insonlarga ham 1000 dollardan qilib beraveramiz. Shu narxda ketaveradi. Qoliblarimiz uzunoqasiga profil ketgan bo'ladi. Mana hamda germetikalangan bo'ladi. Hamma yog'i germetikalangan. Polni ochiq joyi yo'q. Tagida 3 ta hamdek shanirlari bo'ladi mana. Katta-katta shanirlari bo'ladi. Hozir ochib ko'rsatishga harakat qilaman. Bismillah. Pishiqroq ekan-da bu yana. Pishiqroq bular. Ha, mana. Mana. Bismillah. Ha, mana bu tagida shanirlari bo'ladi. Tagida profillar, buni ham profillar, mana bu yerda rezinkalargacha bo'ladi hattoki. Rezinkalar bor mana. Bismillah. Mana rezinkalar bo'ladi. Buni bemalol yopishtirib qo'ysangiz bo'ladi. Mana ustiga chiqib bemalol ish qilsangiz bo'laveradi. Bu ham bir qulaylik. Bu ham bir nima desa bo'ladi? Rivojlanishmi? Kimga qanaqa? Bunisi yonmachasi ketgan ekan. Bular o'zimizda abishni qoliblarimiz eshigi yonboshga olinadi. Bularniki pastga tushadi. Oshiq-moshiqi bo'ladi. Qoliblarimizga garantiya, diagonallari hammalari joy-joyida bo'ladi. Hamda komplektlarga qo'shib olgani qoliblarimiz bor. Lego komplektimizning qoliblari bor. Bular 2 million so'mdan. Abishni qoliblarimiz bor. 1 million 800 mingdan qilib beramiz. Yarimi peregorodkali gibrid qoliblarimiz bor. Bular 1 million 900dan qilib beramiz. Qoliblarimiz ko'p. Endi Penablok endi boshlayotgan insonlarda savol tug'ilishi mumkin. Penasi. Penasi keladigan bo'lsak, hozir joyi band qilmadik. Bu yerda to'r qop olib chiqib qo'ydik. Penasidan, parashokidan bu parashoylardan bizda Xitoydagi. Ha. Parashoydan bizda serob, hamda mamda Chilidagi peynalar ham bor. Bulardan ham bizda serob. Yup, tushib qopti. Ha, tushib qopti. Bemalol bulardan ham zakaz qilsa bo'lardi. Mana bunday qoplarimizda 25 kilo bo'ladi, 1.5 million bo'ladi. Ko'p bir 10 mingtaga yetib qoladi, xohlasa. Ishlatishingizga bog'liq. Bu parashoydagi. Gelchi qancha chiqadi? Gellarimiz 1.5 mingtaga xudo xolasi yetadi. 300 ming so'm uni narxi, bu qopdagi parashoylarimiz narxi 1.5 million so'm bo'ladi, aka. Hamda mana latok kolonnalar bo'ladi. Hozir devorlari tepa qismiga komplektlarga qo'shib olsa bo'laveradi. 300 ming so'mdan qilib beramiz aka bular ham. Xolasa ichidagi listlarni olib tashlab turib polni chiqaradi. Polni qilsangiz ham bo'ladi. Komplektda bitta latok, bitta kolonna bonus qilib beryapman. Qo'shimchasiga olsangiz ham bo'laveradi. Endi Sultonjon aka bir o'zim ish qilaman, boshqa deydigan bo'lsangiz, mana bunday aravalar ham bor. Ammo bochkani uning. Ha, mana bunday aravalar ham bor. Bemalol olib quysa bo'laveradi bunday qilib bir kishi. Bemalol rasvor qilib mana quysa bo'ladi, mana qolib bilan latok razmeri bir xil, mana ko'ryapsizmi, mana qolibga quyilishini misol latokka qolib bilan bir xil. Plotni hamma yoq hisob kitob qilib tayyorlangan, tepada mana ruchkalari bor, ko'tarish uchun moslangan, bir zapravkaga moslangan, o'lchab hamma yog'i joy-joyda qilingan, tagida g'ildiraklari bor, to'rlasi g'ildirak aylanadi, bemalol burib aylantirib quysa bo'laveradi. Bular qanaqa narxi? Bular 1 million so'mdan qilib beramiz aka. A, bunisi necha pul? Bu qolibimiz 1 million 400 ming qilib beramiz. 3 talik, ha? 3 talik. 3 talik. Boya aytganimizda 3 kunda tayyor bo'ladi. O'zbekiston bo'yicha telefon. O'zbekiston bo'ylab telefon qilsan, uzoq joylarga harakat qilamiz 3 kun. Vodiy ichida 1 kunda qilib beramiz. Komplektlarimiz, vibrlarimiz juda ko'p. Abishni, Lego, Universal, Euro qolib, zapaska qolib, umuman komplektlarda muammo yo'q. Bu yerda ko'rmagan qoliblaringiz bo'lsa, telefon qilsanglar, zakaz qilib tayyorlab beraveramiz. Bu yerda katyolam tayyorladik. Nima desa bo'ladi? Materiallar o'zimizdanligi uchun katyollargacha tayyorlab, mana qish mavsumiga tayyorlab beryapmiz. 200 kvadratga bemalol isitadi. Mana bunda yonida havo qo'ygonlari ham bor, bir zapravka bilan. Fu degan motor, ha? 12 soat yoqadi. Gradusnilargacha bor. Bunisi gradusi. Necha kvadratga moslangan? 200 kvadratga moslangan aka. Puli necha pul? Narxini 6.5 million qilib beryapmiz buni. 6.5 million. Demak, qog'ozga aytadigan bo'lsa
500 ya 20 dolar atrafında torun kesek. Şurak atrafı. Aa bu tamamen içe maleti. Tazalediyon mu? Tazalediyonu. Bir yerden masla mesela 100 lira koyadıyon ya 100 lira 150 lira koyadıyon ya 150 lira kılıp teşhi biramız bunu. Ha teşhi veriler. Zekası yakarak teşhi biramız yerden. Bunu sumu ama basak ya. Bu çeyi bu takideki? Bu takideki hava kredigen cahit. Hava kredigen cahit. Dostlar, kat yol sonra gelin için 200 kvadratlıge bana sizlere orzon variantları. Sekhtan video alıyoruz. Stanoylardan taşkarı kat yolları mesaj şey yaptık. Alakıya çıksalarım böyle uğradı. Orzon narhlarda. Şimdi açalım sekhçe korsatamız mı? Albatta. Sekh yolu alalımız gitti. Mana dostlar sekhçe yetip geldi. Yani Lazer Stanoy'da temirler kesildi. Bu penabloge kesilgen listler. Rasiski magnitoriski listler. Yani aytmoqchimiz ki mana kompyuter orqali boshqarilyapti. Lazer xizmati ham alohida bor ekan. Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanida. Xizmat bo'yicha ketyapti. Kimga mana shunday lazer xizmati kerak bo'lsa ham shu bo'yicha aloqaga chiqsalaringiz ham bo'laveradi do'stlar. Yoki biznes qilmoqchi bo'lganlarga penablog apparatlari uchun tayyor lazer sanada kesilgan temir rislarimiz ham bor ekan. Olasizlar. Qolipga qo'yib turib, foydalanib sotsalaringiz bo'laveradi. Hamda akalarimiz o'zlarini stanoylari, o'zlarini ishlariga mana shu stanoydan foydalanib, stanoylar yasashadi. Ya'ni mikro millimetrgacha tekis zo'r qilib kesib beradi. Do'stlar, xizmatidan foydalanish uchun ekranda telefon nomerga aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar.